Atiga 2 million so'mga, do'stlar, universal дробилка, qo'l quruq, don, hamma yoq mayda bo'laveradi. Yechilishi oson, 1 minutda сетка sini almashtiraveramiz. Pichoqlarni ko'ryapsizlar. Xo'p, насадка lar, do'stlar, 4 xil qo'shib beriladi komplektda. Ikkita donga, ikki xil xashakka. Don uchun насадка lar qo'shib. Xo'p, motor 6,5 kilovatli. Shu holatda, do'stlar, soatiga 15 ta pressingni maydalayverasiz bemalol. Bo'ldi, tayyor holatda 2 million so'm, O'zbekiston bo'ylab 12 ta viloyatga доставка bor. Xo'p, og'zini kichkina degan akalarimizga sal kattalashtirgan variantimiz ham bor. Xo'p, tagi o'zgarmaydi, tepasi o'zgaradi, kattalashadi. Buning narxi, do'stlar, 2 million 100. Faqat 1 aprelgacha скидка miz ketyapti. Ko'rsatilgan nomerlarga aloqa quramiz, 12 ta viloyatga доставка qilib beriladi.